Sal katta bo'ldim-u dunyoga boqdim. Ko'nglimni qurshadi turfa xayollar, g'arblik xonimlarning ko'zidan o'qdim. Sevishni bilmaydi sharqlik ayollar, nazokat bobida buloqdek tiniq, Yevropa hammadan farqlik ayollar, g'arblik yigitning-da tasdig'i aniq, sevishni bilmaydi sharqlik ayollar, Gollivud ko'rsatar har bir yo'lakda. Ming bir Romeolar bo'lmish uvollar, Julietta topilmas boshqa o'lkada, sevishni bilmaydi sharqlik ayollar, sharqqa safar qilib ne muarrixlar, mushtipar nigohdan so'rmish savollar, javob yo'q bu holni ilojsiz sharhlar, sevishni bilmaydi sharqlik ayollar, huquqshunos xonim aylaydi taftish va o'z xulosasin uyalmay yo'llar, nega xo'rlanmasin axir oddiy ish, sevishni bilmaydi sharqlik ayollar, Anjeli Jolli ham topibdi bir gap, o'zi ko'rsa hamki turli visollar, kundoshi bo'lsa ham indamas sabab, sevishni bilmaydi sharqlik ayollar, ha bundoq misollar ko'pdir ehtimol, ehtimol go'zaldir g'arblik ayollar, shu sabab aytarsiz balki bemalol, sevishni bilmaydi sharqlik ayollar, to'g'ri sharq ayoli aytmas sevgisin, bir umr sir tutar yostiqdoshidan, qattiq rashk qilganin bila olmaysiz, sezib qolmasangiz ko'zda yoshidan, o'sha sharq ayoli qattiq suygandan, muhabbat bog'iga xayolan kirar, hayosi o'ta zo'r kuchli bo'lgandan, tushini ham zo'rg'a uyalib ko'rar, jimgina qimtinib kulib odimlar, samo ham tinglayur buyuk xayol bu, qaniydi bilishsa g'arblik xonimlar, sevishda beqiyos sharqlik ayol bu, birovga sochmayin ko'ngil sirini, qo'lini jimgina tutgan ham udir, jangda o'lib ketgan sodiq erini, o'lguncha indamay kutgan ham udir, sadoqat bobida cheksizdir dedi, tunlari yostiqqa to'kar ko'z yoshin, musibat chog'ida ko'rsangiz edi, sharqlik ayollarning temir bardoshin. Momom bor edi 43-yil, qoraxat olganu kuchaygan dardi, sovchilar 3 yilcha qo'yishmagan tinch, farzandi yo'q edi teksa bo'lardi, erga tegsa birov koyimas sira, lekin momom meni sharqlik edi-da, birovning qo'yniga kirishdan ko'ra yoqardi yonishlik hijron dardida, kutdi, kutaverdi xayol to'rida, shod bo'lib yashardi ishq taskinidan, birdan 46-yil oxirida bobom qaytib keldi fin zaminidan, qoraxat ne bo'ldi dersiz aslida, bunga sabab jangda ko'p ofat edi, bobomning qaytishi sirsiz aslida, momomning sabriga mukofot edi, urushgacha 10 yil yashab befarzand, ularning qalbiga sanchilardi o'q, taqdirni qarangki ajib shu kundan, farzandlar tug'ildi birin ketin sho'x, mana sizga sevgi, mana sizga g'am, ko'ring dunyodagi eng yuksak farqni, insofdan bo'lurmi shundan keyin ham, sevishdan bexabar deyishlik sharqni, men g'arblik ayolning sha'niga zinhor yomon sifatlarni tirkalamasman, ammo o'z momomning sha'nin beg'ubor himoya qilmasam farzand emasman. Ey g'arblik do'stlarim, bilsangiz agar haqiqiy sevgini, buyuk xayolni, tilingizni tiying qiyomat qadar, tinch qo'ying, tinch qo'ying sharqlik ayolni.